Маңдайга тийип эле албасаң, ала албайсың го мындайды. Бул тийбейт, бул алат. Мына ар түрдүү клиент келет. Бири акчасын берип кетет, бири бербей кетет. Мен да бул да бала чака багат деп эч ким ойлобо. Nima deysan? Qanaqasi oyoq? Ey, oyoq qo'lini bayla. Bayladingmi? Endi kallasini ol. Olib tasha kallasini. Nimaga? Ko'zi katta ekan. Ey, qanaqa ko'zi katta bo'ladi? Ko'zi katta bo'lsa ikkita qo'lingni ko'ziga tiqib ol. Nima bo'ldi? Ko'zi kichkinayib ketdimi? Ha, kichkina uka, nima bo'ldimi? Bo'yi baland ekan, pichoqni qorniga tiq. Nima bo'ldi? O'ldimi? Ha, o'latdi uka, men o'rgatyapman, o'latdi, ha. Qolganlar hammasini so'yib tasha. Ha, bo'pti uka. Zvon qilavermagin. Ha, давай. Ha, jigar. Jigar emas, tinar. Ha, bizga jigar-da uka. Эми ар ким ар кыл айтат экен, ака. Силер жигер дейт экенсиңер. Кыргыздар тынар дейт экен, орустар тывар дейт экен. Ha, молодец. Ha, zo'r bola ekansan, lekin. Молодец. Yaxshi bola ekansan. Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat uka. Sen menga yoqib qolding. Ya qo'ying aka, men ayolim bor. Unaqa emas, kallang bormi, ha? Aka ukachilikka deyapman. Ha, shunaqa. Ha, uka, xijolat bo'lma. Uka, o'tiramizmi? Yotamiz. Ha, молодец. Olib qochding uka, молодец. Ha, zo'r bola ekansan, alaykum. Ha, yaxshi bola. Ha, zo'r. Dumboqqina yaxshi bola ekansan, alaykum. Ha? Nechi uka? Nechi? Ha? O! Ha, so'yishga yarab qolibsan uka. Qo'ying aka. Ha, qassobman-da uka. Ha, haligi ko'zlaring ham bo'zakka o'xshab turibdi-da shunga. Sal yoqimtoy ko'rinyapsan uka. Ha, menga o'xshashsin, o'sha o'xshashtiring aka, pulimni bersangiz bo'ldi-da. Ha, pulni olasan-da uka, nima xijolat bo'lasan? Endi, ha, endi to'liqroq bo'lgan yaxshi-da aka. Ha. Erkak kishi ichida to'liqroq bo'lgan yaxshi. Ha, молодец, молодец, молодец. Ha. O'tganda biri har vaqt bir vrachga kelib qoldilar. Ha. Tomoshalab qo'yib, "Ne vrachga? Ne ariqlab ketgansiz?" desam, o'zicha qiyin bo'lib, "Хороший петух жирным не бывает" deydi. Ha. Dedilar, mendan jaylab qo'ydim orqasidan. "E, vrachka, лучше жирным, чем быть петухом" deb qo'ydim. Молодец, молодец, молодец. Yaxshi aytibsan, zo'r aytibsan, lekin tushunmadim uka. Uka, olamiz. Olamiz aka. Olamiz uka. Nimani olamiz? Liboyni olamiz. Barakalla. Qayog'idan boshlayin? Qayog'i senga удобный uka? Liboy jer aka. Olaver uka. Do'ppini oling, anan ola aka. Kechirasan uka, kechirasan. Xayoldan ketib qolibmiz uka, kechirasan. Tomosha ko'ring aka. Ol uka. Olib tasha uka. Aka, boshqa yog'idan boshlaydi o'xshaymiz. Nimaga uka, bo'lmadimi? Aka, boshda hech kim yo'q-ku. Ammo hech kim yo'qdimi? Hech bala yo'q-ku boshda. Uka, qara, mana sochni olib tasha uka, sochni. Aka, bu soch emas, bu bosh. Bosh ekan bilaman uka. Bu boshqa ömrü soch emas, bir tuk chiqqan bo'lsa bu. Uka, unaqa qilib odamni xijolat qilmagin uka. Men ataylabdan keldim, Aka, buni jaltirab hech bala yo'q. No'xatni berib olmaylar turadi, jaltildavlar buni hech bala yo'q. Uka, men o'rtoqlarim, men ataylabdan bu yerga keldim, uka. O'rtoqlarimga qayoqdasan desam, men sartaroshxonadan chiqib kelyapman, sartaroshxonaga bordim deb mana shunday qildi odamni. Ular ham bitta ko'rsin uka, meni sartaroshxonadan chiqib kelayotganim uka. A uka, ogin uka. Qayoqdan chiqib kelayotganim bu? Sartaroshxonadan. Mana sartaroshxonami? Aka, siz antib elni bo'lmang. Biz o'rus, tojik, kurd, qirg'iz, o'zbek barisizlar bir oshxonaga kiramiz. Yo'q, qayoqqa kirishsang ashaqa kirishaverib. Mana bu sartaroshxonami deyapman. Aka, oshxona emas bu yer. Yo'q. Bu yer chashtaroshxona. Ashuni aytyapman-da uka, bizda sartaroshxona deydi. Kallang bormi uka? Olgin uka. O'zingizcha men mana shu minion olaman, olg'in desa men ham kelib oldim-da bu. Ol uka, tarab olaver uka. Aka, hech balo yo'q, erkakcha buna. Uka, bilaman sen. Buna hech balo yo'q aka. Ha. Buna dorvuzdan ham siydan ekan bu bosh. Uka, ukajonim, menga qara uka. Istasang shu boshimdan sochni olib berasan. Sochlaringdan mo'yningga marjan taqib qo'yaman. Mana uka, ol uka. Ana talim aka, hech balo o'zimni kallangizni olaymi, hech balo yo'q aka. Qara uka, iltimos uka, yaxshilab qara uka. Ha. Aka, it bilan izlasang chiqmaydi bu yerdan chach. Qidir uka, qidir. Aka, qidirganga qo'l bo'sh emas, ishlashim kerakmi? Yaxshilab qara uka, bormi uka? Yo'q aka, turib turing. Ha? Buni bilan qarab ko'raylik aka. Nima bilan qidiryapsan uka? Va lupa bilan aka. Ko'zingdan ham katta uka. Mana. Bormi uka? Mana aka. Bormi? Bitta. Va joningdan bitta. O ham chach emas, tuk ekan, sari tuk. Tuk? Ha. Uka, ashuni bo'lsa ham rasmga olib bergin uka. Suratga tortib qo'y. Ha. Aka, bu chiqmaydi suratga. Nimaga? Ha, menikini tortib olib ko'rgazib qo'yasiz keyin do'stlaringizga. Menikini? Chachimni Ha, asla degin uka. Ha. Aka, buni qirqqanga bo'lmaydi. Nimaga? Buni qazib olmasang bu. Uka, oling shuni. Ha. Bunda turla. Aka. Oh, nima balo qilding uka? Oh. Bo'ldimi uka? Bo'ldi. Qani? Oh. Oh. Ha. Oh. Oh, yengil bo'lib qoldim-e? Ha, juda otdingmi la? Ha, ha. Sen bir chachqa judasang, mergandikini o'xshasang, pittab ketsang kerak, canım. Zo'r bo'lib qoldi uka. Молодец uka, rahmat uka. Ha, chachlarni shipirib yurayinmi? Olib tasha uka mana ularni. Yur uka, boshimni yuvib qo'ygin. Nega? Qichishtiryapti-da. Ya sizniki qichishtirmaydi aka, sizniki ochishtirishi mumkin. Ashla o'zing yuvib qo'y uka. Sendan nima ketyapti endi uka? Ya pulim bersangiz yuvib. Beraman-da uka, nima xijolat. Sizning boshingizga bir cho'mich emas, sizning boshingizga bir qash suv ketadi. Ha, bilasan ekan uka, yur uka. Yuvib berib qo'y. Ashla qilgin uka, zo'r qilgin.